Kutkarlar be. Karar ver. Karar versin abi. Keliler he. Keliler. Avaz be. Kendi bakıl yapsın be de. Kiraz yakalayıp önce boşluğu aldı da görmüyorsun. Kiraz yakalayıp durdunuz mu? Şu önce bollar durur. Sıkıl yapsın. Abi yakalamadım. Ne mi oldu? İşte mi bu madem sıkıl? Yok. Hiç bala boyu var. Gel şuna kışlar. Kulis tülünüp diyor. Maite. Kesi vardı mı? Kısıp oldu be. Kısıp oldu mu? He. 130 milyonga 130 milyon. Bitgan tunikasidan tashqari. Tunikadan tashqari. Tushunarli. Bitonini quyish beradi. Bitonlarni quyish beradi. Sizlar shu navet sunnati berasizlar. 7 li 8 li temirdan ishlatilyapti. 7 li 8 li ash kontinerdi mahsulotda mana necha li bu? Bu basenda suvga qilingan ekan. Mana ko'rib turibsizlar, vabshe chotga chiqqan ekan. Azbek'e bu endi necha kvadrat bu shu yerga 10 millionga bitgan ekan. Tunikasidan tashqari, tunikasidan tashqari 210 million so'mga mana shu bitgan. Tunikasini olib beradi biz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Kontener mahsulotidan naves qilaman degan obunachilarimizga bugun zo'r video qilamiz. Xudo xolasa videoda oxirigacha ko'ringlar. Shoshilmasdan foydali video bo'ladi do'stlar. Xo'p, hozirda biz aka bu yer manzil qayerda? Asaka tumani Qoratepa qishloq Quramamani. Ha, mahallasiga tashrif buyurganmiz do'stlar. Avazbek aka assalomu alaykum. Aka charchamayapsizmi? Salomatsizlik yaxshimi? Rahmat. Akamiz usta. Hozir savollarga tutamiz. Barcha ma'lumotlarni so'raymiz akamizdan. Like bosib videoni boshidan qo'llab-quvvatlab va kommentariyga o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Nomerlar ham qo'lingizdamiz ekranda qanaqa savollar kerak bo'lsa telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Charchamayapsizmi aka? Salomatchiligingiz yaxshimi? Rahmat. Xo'p, endi mana shu zidaniyamizdan boshladik do'stlar. 3 ta joyda olamiz sizlarga. 3 ta zidaniyani olamiz. Qurama. Asaga Qo'ng'ira degan joylarda videoni olamiz aka. Olamiz, ha? Xo'p, endi mana shu zidaniyamiz stadion ekan aka bu. Stadion. Stadion. Necha pulga bitta endi? Kvadrat metrlari qanaqa? Shular haqida bir tanishtirsangiz. 130 millionga materiali bo'lgan aka. Tikkalangan holda tunikasini olib beradi, tunikasini yo'q beramiz. 130 millionga 130 millionga. Bitgan tunikasidan tashqari. Tunikadan tashqari. Tushunarli. Bitonini quyish beradi. Bitonlarni quyish beradi. Sizlar shu navesni o'rnatib berasizlar. Biz navesni o'rnatib beramiz. Ustini yopish kerak bo'lsa, usti ham yopiladi. Ha, ustini ham yo'q beramiz. Summasi qanaqa bo'ladi kvadrat metrlari? 180 mingdan 260 minggacha bo'ladi aka. Buni oralig'i masofalari bor. Bu 240 ga qo'yilgan. 180 deyiladi, 220 deyiladi. Aha. Zakazga qarab narxnoma aytiladi aka. Zakazga qarab 240 minggacha kvadrati. 240 minggacha. Ha, pasi necha pul? Pasi 180 da. 180 ming. Ha, bizni kanaldan misol Mustangus kanalidan deydigan bo'lsa kelishtirib yo'lida qilib berasizmi? Har bir kvadrat metridan? Kvadratidan 10 mingdan tushib beraman. Bizning kanaldan chiqsa. Sizning kanaldan. 10 ming so'mdan tushib beriladi har bir kvadratidan. Qo'limizda shu hunar bor, butun O'zbekistonga ilinaylik deb qilyapmiz aka. Butun O'zbekiston bo'ylab qilamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab, ha, do'stlar, butun O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi. Misol voqalardan chiqib bo'lsa ham, vodiy bo'ylab Qizilo'yo faqatcha qilib beraveramiz. Kvadratiga qo'shilmaydimi? Yo'q, kvadratiga qo'shilmaydi. Qo'shilmaydi. Yo'q. Suv narx kelishilgan holatda. Endi chiqib qolsa, hech yerda qoplab ketaveradi. Endi misol siz aytyapsiz, 180 ming so'mdan 200 qancha dedingiz? 260 ming. 260 minggacha. Farqi nimada buni? Farqi endi razmerida aka. 180 li joyi bor, 240 li joyi bor, ashularda farqi bor aka. Ha, masofasi misol uzoqroq bo'lsa, arzonroq bo'ladi. Yaqinroq bo'lsa. Keyin balandligi bor aka. Ha, baland pastida. Buniki 10.5 metr, 12 metr zakaz qilishadi, 13 metr zakaz qilishadi. Ha. Ashinga qarab. Qancha ko'p abyom bo'lsa ham narxidan tushib berishingiz mumkin. Ha, tushib beramiz. Bo'la oladi. Bu yer mana stadion ekan do'stlar. Summasini aytdikmi? Summasini aytganini. 130 million. 130 millionga bitgan tunikasidan tashqari, tunikalarini ham hisob. Yo'q beringlar bir yo'la deydigan bo'lsanglar. Unga yo'q beringlar. 15 ming 20 mingdan usta haqi olinadi. 15 ming 20 mingdan usta haqi. Tunikani o'ziga. Tunikani o'ziga. Kvadrat metrigami? Ha, kvadrat. Kvadrat metriga. Mana ko'rsatib borasizlar, akamiz ishlari chiroyli chotga chiqqan, xudo xolasa. Faqat kontener mahsulotidan bo'ladi, aka. Faqat kontenerimiz 8 li 9 li materiallardan, aka. 8 li 9 li materiallarda bo'lgan. O gilamli stokalari 9 lidami?
Ali orası degiler 8'liği. Orası degileri 8'li liste bo'lgan dostlar. Fakat kantiner mahsulotidan bo'ladi. Ekranda nomerlar qo'ygizamiz. Aka ikkinchi zidaniyani ham ko'rsatamizmi? Ikkinchi zidaniyani ham ko'rsatamiz xudo xolasa. Xudo xolasa. Ko'ringlar, qiziqinglar, qilamiz aka nima joyda. Gap bu. Arzon, sifatli. Xudo xolasa. Dokumentarni qilib beramiz aka. Ikkinchi zidaniyamiz qayerda joylashgan? U ham Qur'onmada sal nandiroqda. Nandiroqda? Bo'laveradi. U yerdan keyin yana Asakani o'zida, Asakani o'zida 3-chi zidaniyamizni olamiz. 3-ta zidaniya. Habakka degan joyda. Habakka degan joyda. Yo'q, o'tmanglar. Oxirigacha ko'ringlar. Xo'p. Avazbek aka, xo'p, bu yer qayerda joylashgan? Bu yer Qurama Akuka somovori. Akuka somovoriga qilinyapti. Oshxona bo'ladi endi bu yerlar. Bu yerlar oshxona bo'ladi aka. Endi mana shu nechta bo'lib qilinyapti endi bu kvadrat metri? 180 mingdan qilinyapti aka bu mansardli tom deyiladi. Man bezustun. Bezustun bo'lyapti. Bezustun mansardli tom deyiladi. Ha. 180 ming so'mdan. Kvadrat metri. Ha, tushunganlar tushunadi aka. Ha. 7lik 8lik temirdan ishlatilyapti. 7lik 8lik ashu kontenerda mahsulotda mana nechilik bu? Bu 8lik aka. 8lik ko'pchilik 8lik deyiladi. Manaqasini tushunish oladi, boshqa joyini tushunish oladi. Bu kontenerda urib yapalak qilganda 8lik bo'ladi aka. Shuni bizga bukib qilib berishadi. Ha, bukib qilib beriladi. Buni hali apparatga, apparatni bukiladi-da bu, ha? Apparatga solib, bizga tushunmaylar qilib beradi aka. Bu bukina bukilgan holati. Ha, bu 8lik deyiladi aka. 7lik, 9ligi bor uni. Har xil anaqalarni ishlatasizlar deymi? Qanday zakaz tushsa, shunday holatda qilib beramiz aka. Sol qancha qalin bo'lsa, mustahkam bo'lsa. 1.8 qalinligi aka. Qalinligiga qarab kvadrati ham ko'tarilaveradi. Ko'tarilaveradi. Bo'laveradi. 180 ming so'mdan do'stlar, mana shu zidaniyamizga qilishyapti ekan. 120dan orasi tushgan bu yerda. Bu tomon keyinchalik bir nima bo'ladi-a, bu aytaman. Ha, bu yerlar perigrodga urilib choyxona bo'ladi. Choyxona bo'ladi-a? Choyxona bo'ladi. Ammo zo'r barhova zo'r joyda joylashgan ekan. Shunga zakaz tushgan, shuni qilyapmiz-da. Bo'laveradi do'stlar, mana zidaniyamizni ko'rdinglar, 180 ming so'mdan qilib berishyapti ekan bu zidaniyamizni ham. Xudo xolasa ekranda nomerlar qo'ygizamiz. Avazbek akaga bemalol murojaat qila olasizlar. 3-chi zidaniyani ham bir ko'rsatamiz-da aka, xudo xolasa. 3-chi zidaniyamiz qanaqa endi? Uymi u qanday? Yo'q, u ham navet. U hali tikkalangan yo'q. Hali tikkalangan yo'q, yerda olamiz. Aha. Tikkalanganini bir abzor qilamiz, xudo xolasa pitsa. Pitsa uni ham bir abzor qilamiz. Bo'laveradi. Xo'p, ekranlarda nomerlar qo'ygizamiz, keyingi obyektimizga ketdik do'stlar. Qadrli obunachilar, mana yana bitta zidaniyamiz, bu basen ustiga qilingan ekan. Mana ko'rib turibsizlar, vabshe chotga chiqqan ekan. Azbek aka, bu endi nechi kvadrat bu shu yerga mana zidaniyamizga qancha summa ketgan? Shuni obunachilarimizga aytsangiz. 780 kvadrat aka. Xo'p. Joy. Xo'p. 210 million pul ketgan. 210 million pul ketgan. Hamma yo'g'i tunikasidan tashqari hamma yo'g'i 210 millionga bitgan ekan. Tunikasidan tashqari hamma yo'g'i. Tunikasidan tashqari. 210 million so'mga mashib bitgan, ha? Ha. Tunikasini aberadi, biz usta haqqi yo'q beramiz uni. Yo'q beriladi. Sol. Yo'q beriladi. Mashi metriga hisoblab, mashi bitta dagor bo'ladi, yopib beriladi. Bo'laveradi. Bunga ham mashi kraskalari sachilgan ekan do'stlar. Ona zo'r chiqqan ekan. Basenning ustiga bo'lgan ekan mana basenlarni ham. 25 metrgacha bezustni yopib o'ramiz aka. Endi bu holatda emas, boshqa usullar bilan yopib o'ramiz aka. Asi 25 metr bo'lishi kerak eni. 25 metrgacha bu yog'i necha metr bo'lsa ham bezustni yopib beraveraman. Eni 25 metr bo'lishi kerak, bu yog'ini farqi yo'q uzunasini. Eni asi 25 metr bo'lsa, bezustun qilib yopib beriladi. Yopib beraveraman. Bemalol ko'tara oladi, yarim metr qorda ham ko'tara oladi. Ko'taradi. Ko'tara oladi. Uni yog'iga endi kurab ancha muncha kurab qo'yadi endi. Xohlasa ko'taradi. Bizda yarim metr qor yog'maydi-ku. Bo'laveradi. Sal qimmatroq bo'ladi 25 metrliklar sababi 260 mingdan kvadrati. Hozirgi narx endi ertaga bilmayman. Endi o'zgarishi mumkin. Temirlar kundan kun ko'tarilyapti, tushyapti, ashna bo'lyapti. Har kungi narx o'zgaradi aka. Ishlarimizga xudo xolasa kafolatlari bor, ha? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Yaxshi. Nima orqali bo'lsa kafolat qilib beramiz. Bo'laveradi. Do'stlar, ekranda nomerlar qo'ygizamiz, mana akalarimizni mana 2-3 ta ishlarini ko'rdinglar, xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqib, Mustang o'z kanalimizdan desa, bir chegirmalari bormi aka, yo'lida qilib misol 200 millionga qilayotgan ishingizdan bir o'tib berasizmi? Kvadrati 10 mingdan o'tib beraveraman.
Kvadratdan mı? Yok, opsi summaga shunday hisoblab turib dagavor qilamiz u. Yo, kvadratga chaqiladi bu ish aka. Acha 180 mingdan aytsam 170 mingdan qilib beraman aka. 10 ming so'mdan o'tib beriladi. 10 ming kvadratga. Bo'laveradi. Ya'ni kelishtirib uloda qilib beriladi bemalol. 100 kvadratidan 10 million degan bu uy aka. Bo'laveradi, qilib beriladi. Bolalar bor, yetarli hammasi. Misol mashincha joyda aytib o'tib ketaylik, necha kunda bitirib chiqib ketasizlar mashinada holatda? 25 kunda bitgan. 25 kunda mashg'ulotga kelgan. Keladi aka. Zo'r. Zo'r natija. Kontener materiallari. Materiallar kontener materiallar. Kontener 8 li temirdan ishlatilgan, 7 li, 8 li, 9 li deyiladi aka, bu yerga 8 li materialdan ishlatilgan. Ha, sal mustahkamroq bo'lsin deb. Mustahkamroq bo'lsin. Gap yo'q, mashinchi joyga ustun tushmabdi, lekin qoyil. Zo'r, yarim metrgacha qorni ko'taradi, deyapti. Katta zavodlarga, un zavod, oqyoq zavod, aynan zavodlarga qilamiz aka. Pastani bu ish emas, basen tepasi emas, boshqa qanaqa ishlar bo'lsa qilaveramiz. Endi misol qanaqa zidaniya bo'ladigan bo'lsa qilib beriladi. Zakazga bog'liq. Zakazga bog'liq. Bo'laveradi do'stlar. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Xudo xolisa, kelishtirib akamiz mana yo'lida qilib beramiz. Har bir kvadratidan 10 ming so'mdan sizning kanalingizdan kelsa, o'tib beraman deb aytibdi. Aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Sog' bo'linglar. Azbek aka, Avazbek aka, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat sizlarga ham kattakon.